Bo'g'imning og'rig'idan qutulish uchun menda sizlarga zo'r yangiligim bor. Doimiy harakatda bo'ling, lekin nagruzka ko'p bo'lib ketmasin. Yengil gimnastika organizmni ichkaridan qo'llab-quvvatlash shart. Bularning barchasini bartaraf qilish uchun bizlar kollagenga boy mahsulotlarni iste'mol qilishimiz kerak. Masalan, kollagenga boy suyakli sho'rva, o'zimizni ota-bobolardan qolgan qaynatma sho'rva, tovuq go'shti bo'lsin, mol go'shti bo'lsin, lekin qaynatilgan bo'lgan bo'lsin. Go'sht ko'p iste'mol qilishimiz kerak. Mol go'shtimi, tovuq go'shtimi, baliq terisi bilan bo'lsa, undan ham zo'r. Har xil jelatindan bo'lgan mahsulotlar, armonlarni hashi, xolodets, tuxum esuvdan chiqish kerak emas. Ayniqsa tuxum oqi juda ham kerak. Lekin kollagen hosil bo'lish uchun bularga qo'shimcha nima qilishimiz kerak? Limon, sitrus mevalar bor-ku, limon, apelsin, uni yeyishimiz kerak. Bulg'on qalampirini iste'mol qilishimiz kerak. Ko'katlarni esinglardan chiqazmanglar. Sabzi, pomidor, yong'oq ham esinglardan chiqmasin. Har kuni bo'g'imlaringiz yaxshi ishlashi uchun, sog'lom bo'lishi uchun bizga obuna bo'lishni unutmang.